Erkak kishi uyiga nima olib kelsa savob olar ekan. Sadaqa hisobda bo'lar ekan. Masalan, uyga kartoshka olib keldi deylik. 1 kilo kartoshka olib kelsa, 1 kilo kartoshkaga emas, kartoshkani har bir donasiga alohida-alohida savob olar ekan. Agar guruch olib kelsa bormi, 1 kilo guruch, necha ming dona bo'lsa, har bir donasiga savob olar ekan. Hattoki uyda xotin bola chaqasi bilan birga завтрак qilib o'tirsa ham savob olar ekan. Обед qilsa ham savob olar ekan. Kechqurun ужин qilsa ham savob olar ekan. Mehr muhabbat bilan, tabassum bilan gaplashib o'tirsa, choy ichib o'tirishi ham savob. Bilasizmi? Hattoki xotiniga, ayoliga oddiy водопровод suvdan bir kosa bersa, mehr bilan beradigan bo'lsa, begonalarga bir necha ming dollarlab sadoqat qilgan bilan savobi teng turar ekan. Oddiy ayolini qo'lini shundoq mehr bilan ushlaydigan bo'lsa, gunohlari to'kilib ketar ekan. Jannatni o'ziga bron qilib yuborar ekan erkak kishi.